Avval xabar qilinganidek, Ichki ishlar vazirligi va Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshqining tegishli farmoyishlariga asosan joriy yilning 1-noyabr kunidan 30-noyabr kuniga qadar giyohvandlik vositalari, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi moddalarning noqonuniy muomlasiga qarshi kurashish tezkor profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Ushbu tadbir doirasida Andijon davlat chet tillari instituti talaba yoshlari bilan davra suhbati tashkil etildi. Targ'ibot tadbiri davomida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari zararli oqibatlardan ogohlikka chaqiruvchi videorolik namoyish etilib, ishtirokchilar ajal og'usi to'g'risida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan davra suhbatida yoshlar o'zlarini qiziqtirgan masalalar bo'yicha savollar berishib, mutaxassislardan atroflicha javoblar olishdi. Bu kabi tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlar orasida giyohvandlik va psixotrop moddalar bilan bog'liq jinoyatlarning sodir etilishini oldini olish, aholini bu borada ogohlikka chaqirish hamda joylarda bevosita yoshlar bilan ishlaydi degan mas'ullarni giyohvandlikning profilaktikasi borasidagi bilimlarini oshirishdan iboratdir. Hozirda bu kabi targ'ibot tadbirlari joylarda davom ettirilmoqda.